Assalomu alaykum. Hurmatli chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati Pop tuman Chodaq qishlog'ida joylashgan o'zimizni xonadondagi qo'chqorlarimizni obzorini qilib narx-navosi, bo'yi, kilogrammini ko'rsatib narx-navosi bilan tanishtiramiz. Maqsad sotish bo'lgandan keyin albatta pulni yengilroq qilib qo'yishga harakat qilamiz. Aytilgan narxlar taqalgan emas. Albatta savdoning sunnati bor, molni xayri bor, o'tib beramiz. Mana jami 20 ga yaqin qo'chqorlar bor. Hammasi zoti, kelib chiqishi, sifati zo'r. Albatta yeb ichishi, sog'ligiga 1 hafta 10 kun garantiyasi bor. Hamma dori ukollari qilingan. Videoni cho'zib o'tirmaymiz. Maqsadga o'tamiz. Albatta videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Men professional bloger emasman, havaskor. Mana shu o'zimni va qishloqdagi dehqon akalarni qo'y qo'zlarini shunaqa chiqarib sotish maqsad. Hozir men sizlarga ichidan bir ikkitasini ushlab bo'ylarini, kilogrammlarini o'lchab ko'rsataman. Sababiki videoda katta qo'y kichkina ko'rinishi mumkin, kichkinasi katta ko'rinishi mumkin. Taxminiy tushuncha hosil bo'lishi uchun bir ikkitasini ushlab ko'rsataman. Videoga olib turasiz, men ushlab ko'rsataman. Olingchi mana. Mana yerdan yelkasi mana 75 chiqyapti. 70 plus. Bari shunaqa. Mana bitta kichikroqni ham ushlab ko'rsataman. Mana. Birinchi mana. Qo'ylar o'ta baquvvat. Mana. Metrni bukilmaganiga e'tibor beramiz. Mana 74, eng kichkinasi ham. Narxlariga kelsak. Narxlar 3.800.000 dan 4.5 milliongacha qo'y bor bu yerda. Qo'chqorlar. Endi hozir ichidan o'rtachasini ushlab taroziga qo'yaman. O'rtachasini bittasini taroziga qo'yamiz, kilogrammini chiqaramiz. Mana tarozini albatta bo'ylab
Tarozini ko'rsatingchi. 0 holatda turibdimi? 0 holatda. Endi mana bu qo'chqorimizni qo'yamiz. Mana. O'rtachasi 52 kilogramm chiqyapti живой весga. O'rtachasi. 60 tepasida ham bor, 45 chiqadigani ham bor. Mana. E'tibor uchun rahmat. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz o'sha 93li 970 82 82. Agar hozir ba'zi bir paytlarda svязda muammo bo'lyapti aloqada. Agar telefon qilib tusha olmasalaringiz, Telegramda yozsalaringiz, alohida yana video rasm qilib obzorni qilib beramiz. E'tibor uchun rahmat, hammaning chorvasiga baraka. Sog' salomat bo'lasizlar. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasin.